Qadim zamanda bir yigit yaşagan ekan. Bir kuni u eshigi tagiga urug' ekibdi. Oradan bir necha kun o'tib, urug' unib chiqibdi. Lekin bir qancha vaqt o'tgandan so'ng qarasa, ekkan narsasi tikan ekan. O'tgan ketganlarning kiyimlariga tirmashib, aziyat yetkazibdi. Tikan esa kundan-kun o'sib, shoxlay boshlabdi. Buni ko'rgan mahalladoshlari yigitga tikanni yulib tashlashni tavsiya qilibdi. Lekin yigit ularning gapiga e'tibor bermabdi. Bu orada yigit uylanibdi. Yillar o'tib, ikki farzandli bo'libdi. Yigit tikan haqida unutib, farzandlari va oilasi bilan mashg'ul bo'libdi. Endi tikanga suv quymasa ham, u yerdan quvvat olib o'saveribdi. Bora-bora odamlar uning eshigi tagiga kelmaydigan bo'lib qolibdi. Bu narsa o'sha yurtning hukmdorining qulog'iga yetib, yigitni huzuriga chaqirtiribdi. Va tikanni olib tashlashni buyuribdi. Yigit podshohga tikanni ildizi bilan qoparib tashlashga va'da berib kelibdi. Lekin dangasaligi tufayli bu ishni paysalga solib yuraveribdi. Oradan yana yillar o'tibdi. Endi yigitning yoshi ulg'ayib, nabirali bo'libdi. Bir kuni nabirasi o'sha tikanga yiqilibdi. Hamma joyini tilib olib, rosa yig'labdi. Buni ko'rgan o'g'li otasiga jahl bilan tikanni qo'parib tashlashni taklif qilibdi. Ota bola ishga tushishibdi. Lekin tikanning ildizlari yerga mahkam o'rnashib olgan ekan. Ota tez orada holdan toyibdi. Lekin tikanning yarmini ham qo'para olishmabdi. Bu rivoyatdagi tikan aslida yomon odatdir. Agar sen yoshligingda biror yomon odatga o'rgansang, kuch-quvvating borida undan qutulishga harakat qil. Aks holda bu yomonlik farzandlaring va nabiralaringga meros bo'lib qoladi.